Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Do'konimizga 220 ga ishlaydigan 100 lik va 76 lik suv nasozlarimizdan kirib kelgan. Videoni oxirigacha ko'rsalaring, qisqacha ma'lumot berib, narxlarni aytib o'tib ketamiz. Videoni boshlamasimizdan oldin videoga bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Kimga shunaqa 220 ga ishlaydigan suv nasozlarimizdan kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilib, bemalol zakaz qilaverasizlar. Xudo xohlasa, доставка larimiz bor. Kelishilgan holda yetkazdirib beramiz. Unda biz tanishtirishni boshladik. Bu suv nasozlarimiz Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan Shenduo firmasiga qarashli eng original firmalardan bittasi bo'ladi. Motorlarga keladigan bo'lsak akalar, motorlari 220 ga ishlaydi. Motorlari 3 kilovat 220 ga ishlaydi. 190 tokkacha bemalol ishlab beradi, ko'rishingiz mumkin. 3 kilovatli bo'ladi. Bularimiz akalar отмотка si 100% miz, eng past toki 190 gacha bemalol ishlab beraveradi. Ko'rishingiz mumkin, mana 220 tokka ishlaydi. Bunimizni pompalarga keladigan bo'lsa, akalar, pompalar 76 bo'ladi, ichlari чугун li variantdan bo'ladi. Buning qancha suv chiqaradi degan akalarimizga hozir aytib o'tib ketamiz. Bunimiz akalar 7 metrdan so'rib oladi, 18 metr уклон gacha bemalol otib beraveradi akalar, soatiga 45 tonna suv chiqarib beradi. 1 soatda akalar 45 tonna bemalol suv chiqarib beraveradi. 220 ga ishlaydi, ichlari чугун li variantdan bo'ladi akalar. Narxiga keladigan bo'lsak, bunimizni narxi 155 dollardan do'konimizga kelib xarid qilishlaring mumkin. Bunimizni komplekt akalar, разгон lari, перчатка lari, сальник lari komplektida qo'shib beriladi akalar, хомут larigacha kelsalaring ishlatib yurgizdirib beramiz. Narxini aytib o'tib ketamiz, 155 dollar. Keyingi tanishtiradigan nasosimiz 100 lik bo'ladi. Bunimizni motorlari 4 kilovatli bo'ladi. Shenyo firmasiga qarashli. Bunimiz ham akalar 7 metrdan so'rib oladi, 20 metr уклон gacha bemalol otib beraveradi. Soatiga 60 tonna suv chiqaradi. Tekis bo'lsa akalar 500 metrgacha bemalol yetkazdirib beradi suvlaringni. Motorlar bunimizda ham 4 kilovatli, aytib o'tganimdek, 100% mis bo'ladi akalar. Отмотка lari 100% mis, 190 gacha bemalol ishlayveradi. Печать igacha qo'yilgan, ko'rishingiz mumkin. Mana Xitoyda eng original firmalardan bittasi bo'ladi. Bunimizda ham ichi чугун li variant bo'ladi akalar, alyuminli emas, чугун li variant. Bunimiz narxi 175 dollardan do'konimizga kelib оптом narxlarda xarid qilishlaring. Bunimizni ham komplektida разгон lari, перчатка lari, хомут lari, сальник lari komplekt holatda bo'ladi. Kimga nechta kerak bo'lsa, xudo xohlasa do'konimizda bor. Отмотка si akalar 100% mis bo'ladi. Kimga shunaqa 220 ga ishlaydigan suv nasozlarimizdan kerak bo'lsa, Qo'qondagi agrotexnika do'konimizga kelib оптом narxlarda xarid qilishlari mumkin. Videoga bittadan like bosib, kanalga obuna bo'ldim degan klientlarimizga ham xudo xohlasa 5 dollardan chegirmalarni qilib beramiz akalar. Keyingi videomiz qanaqa bo'lishini xohlasalaring, kommentariyaga yozib ketsinlar. O'sha haqida ma'lumot berib o'tib ketamiz. Do'konimizda 220 ga ishlaydigan ham, benzinga ishlaydigan suv nasozlarimizni ham barchasidan olib kelib qo'yganmiz. O'zlaringni qiziqtirgan savollaringga bemalol javob topishlaring mumkin.